Assalomu alaykum aziz muxlislar. Xalq Tojikiston, biz dekabr oyida Kamina Shohruzabadiya sizlar bilan diydorlashish uchun Tojikiston davlatiga tashrif buyurmoqdamiz. Albatta, yaxshi kunlaringizda, xursand va baxtli kunlaringizda yoningizda bo'lish uchun va diydorlashishimizga sababchi bo'lgan inson Amirjon do'stimizga kattadan katta rahmat deymiz va albatta murojaat uchun 97 kodli 787 78 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Bizni kuting.